Assalomu alaykum hurmatli kanalimiz kuzatuvchilari. Yaqinlashib kelayotgan yangi yil barchamizga baxt, saodat, qut, baraka bo'lib ketsin. Bugun Chiroqchi tumani tibbiyot birlashmasida tuman hokimi Nodir Erkayev qorbobolar qurshovida birlashmada salomatligini tiklayotgan bemorlar, bolajonlarga yangi yil kayfiyatini ulashish maqsadida qorbobolar qurshovida tibbiyot birlashmasiga sovg'a salomlar bilan kirib kelmoqda. Kutilmagan surpriz, qadrli do'stlar, tibbiyot birlashmasida qorbobolar bemorlarimizni va salomatligini tiklayotgan fuqarolarimizni yangi yil bayrami bilan tabriklash maqsadida kirib kelishmoqda. Salomatligini tiklayotgan bolajonlarimizga yangi yil sovg'alari. Barcha bemorlar mamnun. Bayram muborak bo'lsin. Eslamoq qilib oldinglarmi? Ulay, baxt bilan, umr bilan degan bo'lsa. Ulay, ulay, aytganingiz kelsin, shunday bo'lsin. Mayli, yaxshi qolinglar. Bayramda yaxshi o'tadinglar. Kamchilik yo'qmi? Xona issiqmi? Do'stlar qarayaptimi? E'tibor beryaptimi? Yangi yil bilan tabriklaymiz.